Voy ota-onalar, farzandingni qarg'amanglar. It deyapti bir xilga ota-onalar. Bolasini molga o'xshagan deyapti. Eshakka o'xshagur deyapti. Yer yutsin deyapti. Ota-ona farzandini shunaqa so'kyapti. Balki ahmoqlar bor, o'zini o'zi so'kadi padaridan kelib. Yo'q, ey ota-onalar, bitta narsani bilinglar, sizlarni duolaring o'qtaqa o'tadi. O'qtaqa. O'q ham hayron qoladi ota-onani og'zidan chiqqan farzandi uchun duosiga yo qarg'ishiga. Xo'p, farzandingiz ayb ish qildimi? Yomon ish qildimi? Qarg'agingiz kelyapti, mana shu tilingiz aynalgingiz kelyaptimi? Zo'r so'zlarni ishlating. Muqobilidagi uni foydasiga tegadigan zo'r so'zlarni ishlating. Mana bugun nima uchun farzandlar ishlayapti, ter to'kyapti, nima uchun oilasini boqolmayapti, pulini yetkazolmayapti, qarzga kirib ketyapti? Ha, shu ota-ona eshakka o'xshagan deb so'kyapti-ku. Eshak-ku ertalabdan kechgacha ishlaydigan, pul topmaydigan jonzot. Mana o'sha 10 yil oldin bolangizni kichkinaligingizda eshak deb so'kkaningizni natijasi marhamat oling mana. Yo'q, siz meva kutyapsizmi farzandingizdan? Baraka topkur deb so'king. Uying bug'doyga to'lsin deb so'king. Baxting ochilsin deng. Biznesmen bo'gur deb so'king. Zo'r sportchi bo'gur deb so'king. Hamon ham mana shu tilni ishlatmoqchi bo'lsangiz, rosa tilingiz qichayotgan bo'lsa, mana keyin ko'rasiz. Farzandingiz katta bo'lsa, ishlamasa ham pul qayerdandir kelayotgan bo'lsa, bilingki, sizni o'sha duolaringiz, qarg'ishingiz o'rniga. U Sudaysni ham onasi basmidi? Yomon ish qilsa Ka'baga imom bo'gur deb so'kkan. Ana shundan ibrat olmaysizmi?